Bugün Shavkat Mirziyoyev 2 prezident bilan uchrashadi. Bugün 14 sentyabr kuni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Eron prezidenti Ibrohim Raisi bilan muzokara o'tkazadi. Bu haqida prezident matbuot kotibi Sherzod Asadov ma'lum qildi. Asadovga ko'ra, bugun Eron prezidenti Ibrohim Raisining O'zbekistonga rasmiy tashrifi boshlandi. Oliy darajadagi O'zbekiston-Eron muzokaralari bo'lib o'tadi. Shuningdek, prezident Shavkat Mirziyoyev mamlakatga kelgan Mo'g'uliston prezidenti Uxnagiyan Xurilsuq bilan uchrashuv o'tkazadi. Kun davomida O'zbekiston prezidenti BMT bosh kotibi o'rinbosari Rosemary Di Carloni ham qabul qiladi. Prezident matbuot kotibining so'zlariga ko'ra, Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin davlat tashrifi hamda summit tadbirlarida ishtirok etish uchun Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov bilan O'zbekistonga keladi. Ayni kunlarda Samarqand ulkan siyosiy voqealar taraddudida. Ertadan oliy darajadagi tashriflar boshlanadi. 15-16 sentyabr kunlari O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida Shanghay hamkorlik tashkiloti davlat rahbarlar kengashining 22-majlisi bo'lib o'tadi.